Mana taylagan pullaringizga mana nonlar oldik. Buni qilamiz. Jov, pov. Mana ichida mana 2 xalta 10 kartochka, piyoz, guruch, jov. Hop. Tarvuz oldik. Buni uyda xalani o'zi yo'q ekan. Buni topshiryapti. Buni uylari boshlangan buniki. Mana ketyapti mana. Yaxshi, ancha buni bitib qoldi o'zi. Mana uylari ketyapti. Mana Sherxon buni qabul qilib oldi mana Sherxon. Uylar buni safarlaringizni buni oldi. Xalam o'zi yo'q ekan, xalam o'zi bo'lganda yaxshi duo berardi buni. Pullaringizni hammasiga buni aytgan narsalarimizni olib keldik buni. Hadiyasi buni. Nasib bo'lsa ikkinchi olib kelishlaringiz. Sizlarga ham Xudo ishlaringizga omad. Nasib bo'lsa shuncha qilib berganlaringizda sizlarga yana bundan ko'proq ishlaringiz unib, pullaringiz ko'paysin. Xalam bo'lganda boshqacha duo berar edi. Mana endi hay uyda yo'q ekan, buni ishi bilan ketgan.